Bizning darvozalarda necha kraska sepiladi, qanaqa kraskalar, nimalar qilinadi, videoda oxirigacha ko'rib turasizlar. Sizlarga e'tibor beramiz, xudo xolasa. Bu gruntovka sepilgan hozir darvozamizga. Darvozani eng asosiy sepiladigan ishi gruntovka sepilsa, xudo xolasa darvozani yaxshi xizmat qilib berishga yordam beradi. Gruntovkamizning ustidan xudo xolasa hozir avtomobilning kraskalarimiz bor. Kraskalarni ham 1-2 silo sepiladi, ustidan keyin avtomobilning laki bor o'ziniki. Matviy, glansiviy har xil bor. Hop, sepib beramiz. Chiroyli qilib klient xohishiga qarab tanlagan ranglarimizni ham xudo xolasa mingdan ortiq turlarimiz bor. Kimdir didiga qarab xohlagan ranglarni sepib ham beramiz xudo xolasa. Darvozaning kraskasi bu darvozani haqiqiy chiroyini ochib beradigan mahsulot bo'ladi. Sizlarga ham shunaqa yaxshi xizmat qilib beradigan darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, Sim darvozalarga murojaat qilasiz. Xudo xolasa mukammal darajada chiroyli qilib ishlayni bitirib beramiz.